Hurmatli vatandoshlar, mana qo'y bozoriga keldik. Endi to'g'risi mol bozorida tanishim ko'p, ishim o'sha bo'lgandan keyin meni ko'p odam ushab qolyapti-da. Gaplashib qolamiz. Sekin. Kech qolib ketdim endi qo'y bozorida. Yaxshi savdo bo'lyapti. Yaxshi zo'r. Aka qo'chqorlar qanchadan ekan? 2 yarimdan kami bor-a ikkalasi. Zo'r, yaxshi. Bozor qancha qildi? 46 qildi. Ikkovini, ha? 23 dan qildi, ha? Zo'r, yaxshi. Barakasi. Assalomu alaykum aka. Qo'chqorlar qanchadan ekan? Endi qaysi mana bo'ynida arqon bor 2 millionga sotildi ha? Ha, yaxshi, zo'r. Bozor avjida, hurmatli vatandoshlar. Qiziqib. Ha, ketib qoldi-yu. Oho, mana vatandoshlar. Mana Avazbek akamiz kecha sizlarga va'da bergan qo'ylarni sotib olibdi o'zi. Endi yangi partiyasiga aloqaga chiqamiz. Kecha mana 16 dan beraman degan 32 ta qo'ydan 1 2 3 4 5 ta qopdi xolosi aka. Orzoncha aka deb bekerga yozmaganman-da men sizni. Sotib olibsiz-ku. Nima bo'ldi endi? Qaydan to'g'ib berasiz endi? Mayli mayli. Nomeri yozilgan yana yozib qo'yamiz-da. Telefon nomeringiz yozib, haqiqatdan orzanchi ekan, sotib olasiz-ku. Tugadi, bular hozir. Bitta bozorda 25 ta 30 ta ham qo'y sotasizmi? Avaz rekord qo'yyapsiz aka, sheringiz yomon ko'ryapti-yu, klientlarga sotib olyapti deb. Yetib qo'yak nomerda. 91lik. 91lik. 683. 683. 4654. 4654. Aloqaga chiqaveramiz. Ismlari Avazbek. Ko'ryapsiz mana orzanchilik shayda ham ma'lum. Uji sotib olibdi-yu qo'ylarni. Zo'r. Aloqasi. Aloqaga chiqaverasizlar. Emindi sizlar davomini. Zo'r. Omadini bersin. Ishlarga barakasini bersin mana qo'zilarimiz. Orzanchi ukamiz, ha, damoq qopsiz bu. Lider ukamiz mana damoq qopdi. Qo'ylar tugatdingizmi? Ha, yaxshi, zo'r. Adilboy hisorlardan akilyapsizmi? Ha, yaxshi. Kim endi bir tavarib qo'llaringizni olib qo'ya ukam, omonmisiz? Hoji tog'am yaxshimilar? Tuzumlar, charchamay, tuzumsiz. Her zamanda chaqirib turaveraman biz yangimiz patishka bo'ladi-da. Bo'ldi, gap yo'q. Mayli. Xo'p. Endi qo'y yo'q bo'lsa tesga qarab ketmaymiz, o'zini ham olib qo'yaveramiz. Mayli. Mana o'zimiz ukaxonlar. Endi chicha hazil uzilib qoldi. Endi biz yashikdan birga katta bo'lganmizda, bir-birimiznikini ko'taraveramiz. Mana qo'shqorlar as qopdi-yu. Yaxshi, zo'r. Jolombek nomerlar chiqarib qo'ygan ukam. Qo'zilar 97lik. 597. 597. 4544. 4544. Xudo xolosa mana aloqaga chiqaverasiz. Qo'ylar 20ga 2 ta bor, uyda yana bor. Ha, akamiz pastiyanni ukalar akamiz o'g'illari. Bir odamga mana bo'lakni yarimdan beraveradi. 12 yarimdan beraveradigan dastavkasini qilib beradi xudo xolosa ukalarimiz. Dastavka vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab dastavkasiga O'zbekistonga endi polni qilib bera olmaymiz deyapti-yu. Ammo chiroyli baqaydigan, havasga baqaydigan qo'zilar ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. O'zimiz akaxonni qo'ylar ekan. Qo'zilar yaxshi, zo'r, baquvvat. Qo'zilarimiz bor, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarini iloj boricha sizlar uchun olib berishga harakat qilamiz.
sekin. Olaman degenlerga Olaman degenlerga mana uyga o'tsalar 20 ta, 30 ta, 50 ta, 100 tagacha tovib beramiz deyapti. Yildi xizmatidagi insonlar. Telefon nomerlarini hozir olib beramiz sizlarga. Nomerlarni e'tiboringizga. Nomerlar 90. 90lik 588 43 87. Aloqaga chiqaveramiz. Adreslarimiz Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumani Puchboy qishlog'i. Abdulla kamda xonadoniga kelaverasizlar. Nomerlarni aytib qo'ydik. Datsiya sizga yordam qilib beradi. Mana dehqonlardan ikkita qo'zi bor ekan. Aka syomkaga chiqaraylik dedi. İloj boricha aloqaga chiqasizlar. Arzaroq qilib beradi. Qanchadan ekan qo'zilar? Buni 1 750 mingdan qilyapti. 1 750 ming so'mdan qilyapti ekan. Aloqaga chiqqanlarga arzaroq qilib beraveraman deyapti mana. Zo'r qo'zilar ekan. Telefon nomerlari yozib qo'yek. 90lik 851 4033. Aloqaga chiqaveramiz vatandoshlar. Obog'on deganmiz. Zotib dastavkasiga yordam qilamiz deyapti. Mana orzan chukalarimizdan qo'zilari asqob tomochi. Xudo xolasa yangi partiyalari keladi. Ukamizga postoyanno aloqaga chiqaverasizlar. Eldan xizmatidagi insonlar mana orzan chukalarimiz mana. Hasanboy ukamiz her doim xizmatlaringda. Hech kimni og'rintirmagan. Bundan buyog'i ham xizmatlaringda zo'rlab qilib beradi. Xudo xolasa ertaga Adilboy Habibov qo'shqonlarimiz keladi deyapti. Bemalol Xudo xolasa syomkalarni chiqaramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beradi. Hech kimni og'rintirmagan. Telefon nomerlarimiz 94lik. 94lik 554 554 34. Xudo xolasa hech kimni og'rintirmagan. Aloqaga chiqasizlar, dastavkasini qilib beradi. Mashhurlarga 700 mingdan desa beraveramiz. Qanchadan? 700 ming so'mdan. 700 ming so'mdan. Soliqchi aka. Soliqchi aka 700 ming so'mdan bo'lsa, ashularni sizlarga beraveraman. Xudo xolasa uyiga ham kelsa aloqaga chiqamiz. Shu 20 ta, 30 ta, 50 ta og'onlarga bittasini bonus qilib beradi ukam. 20 ta, 20 taga bitta bonus ekan. Dastavkasi ichida aloqaga chiqamiz vatandoshlar. Ukam, bu qo'zilarimiz Qo'chqormi, Sovliqmi? Qo'chqor aka, tojik qo'zilar aka. Tojik qo'zilar aka, mana Edilboyda yosh. Qisor aka. Edilboy qo'zilarimiz ekan. Tojikistondan kelgan deyapti. Ikkita sovlig'i bor ekan, qolgani Qo'chqor ekan. Puli qanchadan bularni? 13dan aka. 13dan kami bor a? Mana. Bozor qanchadan qildi bularni? Aka sotdim. 10 11 12 37ga sotdim. Ha, uchalasini 37ga sotibdi. 11 12 dan savdo qilishyapti aka. Mana mana, o janavarlar, ajoyib narsa ha. Zo'r ekan, dumbalarni qaranglar. Juda chiroyli narsa ekan oma. Xalqimizga juda ma'qul keladi. Edilboy qo'zichalar ekan. Xudo xolasa aka kelishib qolsak, dastavkalarni qilib beraman deyapti ukamiz. Tetikda qo'zi tetik qochib ketyapti. O'ta tetik qo'zichalar mana chiroyli, ajoyib narsalar ekan. Dastavka aka O'zbekiston bo'ylab. Dastavka O'zbekiston bo'ylab. Qilib berasiz, depol. Bittami, ikkitami, uchtami, to'rtami. Aha. 13dan kami bor deyapti. Zo'r mana, dahshat narsalar. Sotganman buni. Qanchaga sotildi? 12 yarimga sotilibdi qo'zichamiz. Zo'r, yaxshi. Barakasini bersin olganlarga ham, sotganlarga ham. Aka, telefon nomerlarni yozib qo'yaylik. 97lik 205 7720. Aloqaga chiqaveramiz. Tojikiston qo'ylar. Bir qo'l o'zi tojikdan olib o'ta ekan o'zlari. Haqiqiy tojik deyapti, o'zim olib o'taman deyapti. Mana o'zi rangi ham yetib turibdi-yu. Telefon qilishaveramiz. Telefon qilishaverasizlar ekan, dastavkasini qilib beraman O'zbekiston bo'ylab deyapti. Adresimizni aytib qo'yak. Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumani Qumariq qishlog'i. İsimleriniz? Baburcan ukamızdan eken. Aloqaga çıkınlar. Dastavkasını kıb verirdi ukamız. Yolu bulan kıb veremen diyor. Mene hürmetli vatandaşlar. Ekber Ali Orzan çekemizi koyuları. Kette koyuları da satıp olup. Keçek Aloqaga çıkan nelerdi. Siyonka'daki koyuları satılıp da. Mene yenge kozuları. Bunlardan nakın silahı yortu veremen. Pençeden eken ukra bunlar. 600 ming so'mdan bozorda sensatsiya eng arzon qo'zilar ekan. 600 ming so'mdan sovliqmi qo'chqormi?
Bitta sichqa. Qolgani sovliq. 600 ming so'mdan kam bor. Bozor qanchadan qildi? Savdo qilgan yo'q. Aloqaga chiqqanlarga arzon qilib beramiz, deyap. Dastavkasi ichida. Kilo nomerlari yozib qo'yek. 91lik 138 8511 Akbar akamizning nomerlari aloqaga chiqaverasizlar. Adresimiz Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumani, Kuchqo'y qishlog'i. Mana o'g'illari, katta o'g'li bu. Hojimiro. Yaxshi insonlar.